Alo. Alo kuyov bola, ertalab soat 8 da mashinangizda meni bozorga olib kela olasizmi? Bo'ldi, gazini quyib bersangiz borib kelaveraman. Dadangizga ham shunaqa deysizmi kuyov bola? Dada yasavomi? Qaynatamsiz. Bo'pti, mingillamay olib borib kelaman. Dada. Ha kuyov bola? Erta bilan bozorga borib keling deydi, zashinga keldim. Soat necha bo'ldi? 6 bo'ldi kuyov bola, 8 ga deganman. Bo'pti. Mashinada o'tirib turaman, 2 soat chiqarsiz. Soat 8 ga deganman, 10 ga kelyapti bu. Jinday kech qolganimga yomon xotinlarga o'xshab mingillayapsizmi? Chiqing, uxlab qoppa. Yaxshimisiz kuyov bola? Boring, tishingizni yuvib chiqing. Boring, yuvib chiqing, erta bilan guppa beryapti. Kuyov bola. Yuvib chiqing. Voy. Kuyov bola, mana shu qizni olib olaylik, suvda qolib ketibdi-da. Yo'q, dada, ola olmaymiz. Qizingiz o'ldiradi, menga tinchlik kerak. Jonon, suvda qolib ketibdi, shunday olib olaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, singlim? Yaxshi, rahmat. Qaror berdi. Yaxshi yigit. Uylanganmisiz? Men bo'ydoqman. Tushing, mana o qiz tashlab kelay. Tushing deyapman, mana shunda kutib turing. Voy, mashinaning orqasidan o'yinchoq topib oldim. O'yinchoq ishlab chiqarasizmi? Biznesmenman, andijonlik bola, to'yis ishlab chiqaraman. Bolachalarni xursand qilaylik deyman-da. Viloyatli dillerlarga aytaman, bozorlarga, do'konlarga tarqatib tashab, soqqani bosmaysanmi deyman. Pastda ham nomerlar qo'yib qo'ygan bo'lsang. Alo, xotin? Dada ko'chada muzlab qopti. Dada? Yaxshimisiz? Dada yaxshi keldik. Rahmat, kuyov qani? Xotin Shohruxxon, Zuratchu Ahmedchil. चांद जलने लगा Voy, shu uyalchang kuyovimizmi? Biz oldimizda ekanda, dami chiqmay o'tirar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, voliday muhtaram. Mol olib keldinglar, mol olib ketasizlar. Bu kuyovni ko'rgani kelyapman deb 2 kilo go'sht ham olmaysizlar, ha? Mana olma oldik. Bu 2000 so'mlik tosh olmani nima qo'yga beramanmi? Men qarang, siz oyog'ingizga mana uni kiyib oling, bahillarni. Nimaga? Oyog'i sasitda. Men. Kuyov bola, uyingizga kelgandan keyin televizor ko'rmasdan gaplashib o'tiraylik. Men musor to'kib kelay. Mana qara, shu uyatchan eringga Xonsaroyi Shirin hayot loyihasi sotuvga chiqqan ekan. Uy olib bermoqchi edim. Ona shunday masaj qilib yuboring oyoqda. Hay bo'lmasa. Qilib yuboring. Dada shunday musullar to'planib qolgan, to'kib keling. Manmi? Onamni chiqarmasangiz kerak, farosatni ishlating. Siz ham qattiq qiling. Ali aka, oyim hamshira bo'lganlar, o'zlari qo'l qilib qo'yar ekanlar. Ha? Ona unaqa qilmang, uyalaman. Orqangizni oching, kuyov bola, orqangizni oching. Uyalaman, unaqa qilmang. Yo'q, tuzalib ketaman, unaqa qilmang. Kuyov kasal bo'lib qoldingizmi? Jicha maza yo'q. Ukol dori-darmon bor, ukol qiladigan odam yo'q. Siz hamshiramiz? Shunday dumada urib yuboring. Oyna ki oyna